Do'stlar, sizlar bilan men Rishod 2017. Va biz qishloq hayotida yashaymiz. Let's go! Let's go unda. Biz qishloq hayotida yashaymiz. Daraxt chopgandik. O'yin boshlanishdan biroz o'ynab olgandik. Sizlarga tavsiya qiladigan kanal bu. Anilam. U juda zo'r kanal va Artifakt kanali, Artifakt va qishloqi. Ularni ham zo'r kanal. Ha. Sizga tavsiyam Reker kanali. Unda videoni boshladik. Qachondan boshlagandik? Daraxtda. O'zimizga uy topish kerak. Katta uy olmayman. Olmagan. Uyni shuni olmoqchiman. Ana buni olaman. Uyim oldiga unda daraxtlar ekaman. Qo'shsa kerak. Agar mingta like bo'lsa, 100 ta like yig'sak, mana shu joyga ikkinchi qismini chiqaraman. Mingta obunachi yig'sak agar yuzimizni ko'rsatamiz. Ha. 100 mingta kelsalar, 100 mingta obunachi yig'sak, yuzimizni ko'rsatamiz. Biz bu yerda hozir nega ikki xil ot bo'lganini bilasizmi? Men no sé. Kechirasizlar obunachilar. Biz aylanada o'ynayotganimizning sababi kompyuterimizga virus tushgan. O'sha uchun telefonda o'ynayapmiz. Kompyuterimizda o'ynaymiz. Agar ana shu agar 100 ta like yig'ilsa, men mana shu telefonda men haqiqiy Minecraft o'ynayman. Haqiqiy Minecraft videosi 100 ta like-ga. Bilmam, qo'rqarsan deydi. Obunachilar, biz qishloq ketyapmiz, kon emas. Uzr sizlardan. Ikkinchi qishloq ketyapmiz aytgancha. Keyin qaytib uyga ketamiz. Kelamiz. Yeah. Albatta. Haqiqiy Minecraft. Pullik nima qilaman biladi. Albatta sizlarga tavsiyam. Obunachilar, kommentariyada yozinglar. 7 raqam chiroylimi yo 4 raqamimi? Kommentariyada yozinglar. Ha. Minecraft o'ynamoqchisiz, to'g'rimi? Hozir sizni Minecraft o'ynashingiz kerak. Albatta u pullik. Yoki Appimoddan oling, yoki Telegramdan oling. Bu kuyni yozish kerak. Bu ustiga nima bo'lgan? Bu sasiq bo'lgan qo'y. Bu yoqimsiz qo'y. O'g'ay, adashib qoldik-ku axir. Ha, mana bu qishloq. To'xta, tegma. Qishloq topilmadik. Ana keldik. Bu video 100 ta laykdan keyin hech qanaqa ikkinchi qism bo'lmaydi. Uzr obunachilar. Chunki bu safar biz Minecraft o'ynaymiz. 100 ta laykda. Qo'rinam och qolib ketdi. Agar shu videoga yetmaganda yetmadi. 200 ta layk bo'lsa, o'shanga chiqaraman. Mazza. Mazza. Oy oy oy. Yoy oy. Nima bo'lyapti menga? Nima? Shular bilan shu bilan birinchi qism tugadi.